oxirgi paytda eshitayotgan qo'shiqlarimdan yana bittasi bu Backstreet Boys Everybody qo'shig'i bo'ldi. Oxirgi paytda juda ham ko'p eshitilyapti. Buni sababi ko'p eshitishimizni sababi aynan mana shu qo'shiqni uchalamiz ham eshitdi. My 5 kanali orqali yangi yilga tayyorlanayotgan sovg'ada aynan mana shu qo'shiqni ijro etdi va bunga albatta xolis bahoni yangi yil kuni, yangi yil kechasi sovg'a tariqasida qabul qilasizlar va baho berasizlar.